Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan andazasiz ko'ngil bichishni o'rganamiz. Qani ketdik. Bizga 3,5 metr material kerak bo'ladi. Endi 1,5 metrda 4 qavatni bichib olsangiz ham bo'ladi. 20 sm o'tib, uzunasiga bo'lsa 38 sm o'tasiz. Pastdan bo'lsa 18 sm o'tib, bo'yin o'yindilarini va yelkalarini qiyalatib olasiz. Yengi uchun 50 sm bir-biriga buklab va 3 sm'da qiyalab, yeng uzunligini xohlaganingizcha olasiz. Man 45 sm'da oldim, kaltaroq. Bu esa yubka qismi, buni 4 qavatda olishingiz kerak bo'ladi. Uzunligi 110 sm va kengayish berdim, obshi 55 sm bo'ldi endi. Yeng chetini va yubka chetini birlashtirib, 13 sm'da obtashingizni qiyalatib, mana hali tikilmasdan shunaqa chiroyli chiqyapti. 54 razmergacha bemalol to'g'ri keladi. Ana endi xo'jayinimga parichka qilib tikib bermoqchi bo'ldim. Plankalarni chiroyli qilib qo'yib olganman. Planka tikishi juda ham oson uslubi bor. Mani kuzatishda davom etsanglar, albatta sizlarga planka tikishi eng oson usullarini o'rgataman. Qizim esa bizani videoga olib qo'ydi. Qaraylik, qanaqa chiroyli chiqqan. Yaqinda farzandlik bo'laman, shuning uchun ikkita yonini skrytiy zamokli qildim. Xo'jayinimlarga ham juda ham yoqdi. Tez kunlarda sizlarga o'g'il bolalarning fasonlarini o'rgataman.